Men va nihoyat bu avtobuzuq tamom bo'lganidan shunday xursandmanki, o'sha katta житель dan men shunday yomon narsa qildimki, shuning uchun chelaklar bo'sh qoldi. Nima bo'lganda ham men sizlarga bir narsa aytishim kerak. Ahmoq житель, men senga buni allaqachon aytganman, lekin uysiz житель ga ham aytib qo'yishim kerak. Men Ender ajdarni o'ldirmoqchiman va agar men o'lsam, o'yin tugaydi. Va menga yordam berasanmi? Bilmasam, birodar, sen boya meni o'marmoqchi eding, lekin mayli, urinib ko'raman. Qani, ketdik. Ha, bizni qayerga boshlayapsan? Bu meni uyim. Nima? Men seni uysiz deb o'ylagandim. Xullas, o'zimni uysiz deb ko'rsatib, ko'p pul ishlab topdim. Birodar, bu shunchaki telbalik. Mayli, biz reja o'ylab topishimiz kerak. O'sha ajdarni qanday qilib yengish mumkin? Men bu sivilizatsiyada juda ko'p yashadim va bilamanki, Netherda Ender bor va bular bitta sivilizatsiya. Nima? Ender va Nether bitta sivilizatsiya? Va qanday qilib Netherga borishimiz mumkin? Bu yerda Netherga olib boradigan faqat bitta portal bor va u Groxi saroyida. Jin ursin, demak, Grox Netherni himoya qilayotgan ekanda. Yaxshi, mana bizni rejamiz. Ertaga Groxni saroyiga kirib olamiz va bugun Groxni qasriga Netherga borish uchun kirib olamiz. Bu rejaga o'xshadimi? Ha! Qani, ketdik. Men tayyorman, yigitlar. Bu qurbaqachonga ishonib bo'lmaydi. U Ender ajdarni o'ldirmoqchi. Biz bilamiz, boss. Sizningcha bu qurbaqachon Ender ajdarni o'ldira oladimi? Heh, albatta yo'q. Hech qaysi житель Nether'dagi sivilizatsiyaga yetib bormagan va bu qurbaqachon ham yetib bormaydi. Agar qasrda qurbaqachonni ko'rib qolsangiz, uni meni yonimga olib keling. Heh, ajdar xavfsizlikda bo'lishi kerak. Albatta, boss. Biz buni bilamiz. Ender ajdarni o'ldirib bo'lmaydi va biz bunga yo'l qo'ymaymiz. O'ylashimcha, sivilizatsiyamda soliq mavsumi keladigan vaqt bo'ldi. Ha, yaxshi g'oya, Grox. Ha, yo'q, boss. Biz bu haqda ertaga e'lon qilamiz. Men tayyorman. Yaxshi do'stlar, menimcha, bu Groxni qasriga mehmonga kirib o'tish uchun eng yaxshi joy. Bu yana nima? Bilmasam, qandaydir kubikka o'xshaydi. Ehtiyot bo'ling, bizni orqamizdan kuzatayotgan bo'lishlari mumkin. Kelinglar, bu saroyni josuslik qilamiz. Kel, buni qilamiz. Yaxshi, men kiraverishni kuzatishdan boshlayman. Ko'ramiz, u yerda yo'q, hech narsa yo'q. Bu yerda ham, wow, menimcha, portalni topdim. To'xta, qurbaqachon, bunga aminmisan? Ha, saroyning markaziga qara, men bu portalligiga ishonchim komil. Qani, ber ko'raychi. Xo'sh. O, yo'q, xudoyim, bu rosa ham portal-ku. Yaxshi, biz endi deyarli portal qayerdaligini bilamiz. Hoy, qo'lingdagi nima? Groxning maxsus shokoladi. Fu, jin ursin, buni ko'zimdan yo'qot. Endi biz Groxni qasriga borishimiz kerak va qo'lga tushmasdan. Agar buni uddalasak, 3 bosqichdan keyingi bosqichga o'tamiz. Yaxshi, menda bizga asqotishi mumkin bo'lgan qurol bor. Yo'q, Grox bizga qarayapti, qoch! Qoch, qoch! Uysiz, menda qurol bor dedingmi? Ha, sandig'imda. Xo'sh, qanaqa qurol? Qilich, bolta, kamon yoki qalqon? Yo'q, birodar, menda faqat avtomat. Jin ursin, biz aniq Netherga yetib boramiz. Bu muammo emas. Bu nima edi? Bu yana qanday tovushlar bo'ldi? Nimalar bo'lyapti? Men bilmayman. Hay, birodar, soliq mavsumi boshlanyapti. Har bir житель Grox uchun zumradlar olib borish kerak. Agar olib bormasang, ko'tingga tiqamiz. Shuning uchun bugun tezroq shaxtaga borib, Grox uchun olmoqchi. Jin ursin, yana soliqlar yig'ish kerak. Ustimdan kulyapsanmi? Ha, mana yana mashaqqatlarga qaytib keldik. Endi o'yinni bosib o'tish yanada qiyin bo'ladi. Jin ursin, bu yerda juda ko'p житель lar bor ekan. Yaxshiroq joy topish kerak. Bu yerda hech kim yo'q va menimcha, bu yaxshi joy. Jin ursin, birodar, axir men Minecraftni bosib o'tmoqchi eman. Bu yerda esa qulga o'xshab ishlab yuribman. Bu shunchaki kulguli. Qandaydir tez yo'li bo'lishi kerak. Va menimcha, men buni bilaman. Hoy, kichkintoy, qancha soliq yig'ding? Assalom, menda juda ham ko'p soliq bor, men boyman. Bunday kulish yaxshi emas. Axir hamma ham bunday qilolmaydi. Afsusdaman degan bo'lardim-u, lekin unday emas. O'zingda bor hammasini ber. Men hammasini dadaga beraman. Naq nishonga tekkizdim. Bu xuddi yosh boladan konfet olib qo'ygandek bo'ldi. Men endi boyman. Xo'sh, yigitlar, nimanidir o'rgandingizmi? Aha, bu hozirgi narsa, bu nima edi? Aha, bu nima? Ye, пошёл, men berkinaman. A, to'xta, menimcha hammasi tugadi. Men bilan kimdir hazillashmoqchimidi? Yo'q, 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 qo'yib ber, atach, qo'yib ber, yashashni xohlayman, qo'y, qo'yib bor, yo'q, yo'qol, yo'qol, iltimos. Nima uchun kirka bunday sekin? Yo'q, tezroq, men hozir o'laman. Yo'q, iltimos, yo'qol. O'zingni bos, o'zingni bos, senga nima kerak? Zumradlarni qaytar! Meni zumradlarim, yo'q, qaytarmayman. Ular meniki. Ular faqat meniki. Men ketaman. Tezroq, tezroq, tezroq. Menda qo'ya bormana, ol. Yo'q, mayli, mayli, to'xta, to'xta. Ha, to'xta, to'xta. Men senga ozgina zumrad beraman. Yaxshimi? Bla, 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 ishon, ishon. Men bilan hazillashmoqchimisan? Bo'ldi, bo'ldi, mayli beraman. Jim, faqat o'zingni bos. Kel, kelishib olamiz, maylimi? Deb qomat, meni ish. Men va meni yigitlarim Minecraftni bosib o'tib, Ajdarni o'ldirmoqchimiz. Menimcha, uni yengishimiz uchun bizga ko'proq odam kerak. Agar bizga yordam bersang, men senga hozir o'zimda bor hammasini yarmini beraman. Bu kelishuvga nima deysan? Ha, men Minecraftni bosib o'tmoqchiman. Yaxshi, bolakay, kel endi seni o'z jamoang bilan tanishtiraman, maylimi? Mayli. Ey, yigitlar, men yangi do'st topdim. U bizga yordam berishga va'da berdi. Bu yana qanday bo'q bo'ldi? O'ylaymanki, u bizga yordam bera oladi. Hoy, Devqomat, sen isming nima? Meni ismim Zonk. Salom Zonk. Jamoaga xush kelibsan, Zonk. Yaxshi Zonk, meni eshit. Biz Nezerga bormoqchimiz. Portal esa Groxni qasrida. Va yana endi bizda ulkan Devqomat do'stimiz bor ekan, u yerga borish biroz qiyinroq bo'ladi. Buni ustiga yana soliqlar ham bor. Va ahmoq житель da hech qanday soliqlar yo'q. Shuning uchun qarzga olib turishga to'g'ri keladi. Sen nima qilmaqajon o'qishni bilmaysanmi? Sandiqdagi taxtada o'g'irlanmasin deb yozilgan. Xo'sh, endi menga nima qilasiz? Ey birodar, bu meni sandig'im edi. Shuning uchun men hamma zumradlarimni qaytarib berishini so'rayman. Tezroq, men boshqa kuta olmayman. Zonk, do'stim, iltimos, o'zing shug'ullan. Sen meni do'stimni xafa qilyapsanmi? G'azabni boshqarish kursidagi yigit, seningcha men sendan qo'rqamanmi? Ha, men sen mendan qo'rqasan deb o'ylayman. Mayli. Mayli, menimcha Zonk uni to'ppa-to'g'ri mana bu sandiqqa soldi. Kelinglar tekshiramiz. Voy, meni zudlik bilan bu yerdan olib chiqing, zudlik bilan. Yo'q, u buni rosa ham tilab oldi. Ha, xo'sh, mayli, keling endi o'yinga qaytamiz. Kim biladi, biz yana qachongacha to'lov qilishimiz kerak? Ha, biz umrimizni oxirigacha to'lashimiz kerak. Jin ursin. Umrimizni oxirigacha? Yo'q, do'stginam, bunday qilishga yo'l qo'ymaymiz. Biz tezroq Nezerga borishimiz kerak. Yaxshi, biz ertaga soliqlarni to'laymiz va qasrga kirib olamiz va u yerdan Nezerga jo'naymiz. Qani ketdikmi? Ha, Ey, yigitlar, menchi? Sizlar meni bu yerda shunchaki qoldirib ketolmaysiz. Men juda kuchliman. Mayli, o'ylaymanki soliqlarni tugatdik. Hey! Voy, buni eshitdingizmi? Menimcha Sodiq gapirdi. Ha, mayli, menga похуй. Jin ursin, orqangga qayt. Ha, yordam bering, meni o'ldirmang, mana meni hamma pullarimni oling, yo'qoling. Ey, to'xta, bular hammasi mana pullar. Ey, otmoqda. Tashqariga chiqqanimdan keyin qurbaqachon ko'taga tiqaman. Men tayyorman. Sen allaqachon bu qanday ishlashini bilasan, to'g'rimi? Agar житель lar menga yetarlicha soliq to'lolmasa, men ularni o'ldiraman. Yana anavi ahmoqlarni ko'z oldingdan qochirma. Albatta, boss, biz o'sha nedagon ahmoqlarni Nezerga borishlariga yo'l qo'ymaymiz. Ha, janob, soliqlarni to'lash vaqti keldi. Ha, bugun soliqlarni to'lash kerak va jin ursin qancha ko'p житель lar. Ha, bu butun bir cheksizlik vaqtini oladi. Lekin hoy, bizda hammamizda yetarlicha soliqlar bor, shuning uchun hech kimni o'ldirmaymiz. Xayrli kun, janob Grox. Xo'sh, bugun nima keltirding? Soliqlarni o'zi yetarli edi. Men juda ham afsusdaman, Lord Grox, iltimos meni o'ldirma. Zaharli kartoshka, meni o'ldirmoqchimisan? Bora-bora portalga yaqin qoldi. Qasrga kirganimizdan keyin o'z yurishimizni qilamiz. Voy yigitlar, meni dadam hozir Lord Croxga soliq to'layapti, menimcha uni o'ldirishmaydi. Ha, u aniq o'lmaydi, bolakay. To'g'rimi, yigitlar? Ha, u bilan hammasi yaxshi bo'ladi. U bilan hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat sizlarga, men endi baxtliman. Oh, menimcha u o'ldi. Voy! Mana oling, Lord Grox. Jin ursin, birodar, o'zingni bos. Rahmat senga, birodar, sen endi meni sevimli житель imsan. Rahmat, Lord Grox. Navbat bora-bora qisqarib boryapti va biz ham portalga yaqinlashib Biz boryapmiz. uddalaymiz qurbaqachon. Hoy, men mana bu qomat bilan gaplashib olmoqchiman. Ha, men senga gapiryapman, hoy. Senga nima kerak? Sen menda xotinimni o'g'irlading, uni qaytarib ber, u seniki emas. Jin ursin, bu rostmi? U menikini yaxshi ko'radi, meniki katta. Ey, menga похуй, u bilan uchta bolamiz bor, 20 yildan beri birga yashaymiz. Talpayapmisan, nima balo? Bu kulguli. Buni nimasi kulgili? Men o'z xotinim haqida gapiryapman. Birodar, tushuntirib berishiga to'g'ri keladi. Ha, Grox, meni bunaqa ishlarga vaqtim yo'q. Tezda mana buni ol. Yo'q, birodar, sen rostdan ham o'z hukmdoringga hurmatsizlik bilan munosabat qilyapsan. Yo'q, buni ko'z oldimdan yo'qoting. Qani, buni qol, tezda lavaga sakra. Sen otang menga yetarlicha soliq to'lamadi. Yo'q, iltimos, men xohlamayman. Qani bor, yo'qsa seni o'ldiraman, sakra. Yaxshi, yaxshi, men lavaga sakrayman, boda. Yo, ya Xudoyim, naqadar issiq. Yaxshi yigitlar, biz allaqachon ichkaridamiz. Bu bizni Nezerga borish imkoniyatimiz, lekin bu yerda qo'riqchilar bor. Menda g'oya bor. Bu nima edi, Zonk? Ay, ya Xudoyim, naqadar sassiq. Завтрак nima yegandik? O, qani ketdik bo'la qoling. Bu meni g'oyam, men donoman. Yo'q, shoshmang. Qanday qilib Grox bizni payqamadi? Mayli, keling portalga qayta qolamiz. Menimcha u keyingi qavatda. Bu nima? Voy chala, xullas kelinglar, mayli o'zimizni tinch tutamiz. Xo'sh, portal qayerda? Hoy, to'xtang. Nima, Groxni kuchigi bormi? Gap, gap. Yigitlar, menimcha portal tepamizdagi qavatda. Keling tekshiramiz, bizda vaqt oz. Yaxshi, biz boryapmiz. Ketdik, ketdik. Hoy, yigitlar, jim bo'ling. Jim bo'ling. Bizni tutib olishlari mumkin. Bula! Mana u. Nezer. Xo'sh, qani ketdik. Hay, bu yerda nima qilyapsiz? Jin ursin, bizni topishdi. Men shug'ullanaman. Uni o'ldiring. Nega o'lmayapti? Qochdik. Qo'y, zo'r to'xta, ularni orqasidan quvma. Qo'y, to'xta, bas qil. Nega u bizsiz ketdi? Ha, mayli, qani ketdik. Ay! Qo'y, birodar, qayerga ketyapsan? Ha, nima ustimdan kulyapsizmi? Sen nima, rostdan ham Nezerga boraman deb o'ylagandingmi? Demak, sizlarni Nezerga bormoqchi bo'lganingizni tutib olishdi, to'g'rimi? Ha, Lord Grox, kechirasiz. Axir aytgandim-ku, agar bunday qilsangiz sizlarni jazolayman deb, mayli soliqlarni ber. Ha, janob, mana Lord Grox. Endi sizlar meni har qanday pul yutiladigan yoki yutuq yutiladigan tadbirlarimdan cheklatilasiz. Yigitlar, Lord Groxga soliqlarni bering. Mana Lord Grox. To'xtang, menga shunday tuyulyaptimi yoki rostdan ham qo'riqchilar Zorkni ko'rishmadimi? Hoy, to'xtang, yana bir narsa. Ha, Lord Grox. Sizlar bilan bo'lgan o'sha devqomat qayerda? Jin ursin, menimcha uni kimdir o'ldirdi. Birodar, umid qilamanki aldamading. Huh. Endi nima qilamiz? Biz Zonkni yo'qotdik. Men bilmayman qurbaqajon, men bilmayman. Nega u bunday qildi? Agar u hech bo'lmasa 3 sekund kutib turganida biz hammamiz o'tib olgan bo'lardik. Ah, bu juda ham qo'rqinchli edi. Hammasini ideal rejalashtirish kerak edi, lekin u yer juda ham qo'rqinchli edi. Bizda hatto bu haqida o'ylashga vaqt ham yo'q edi. Umid qilamanki, u tirik. Biz hatto u yerda nima borligini tasavvur ham qila olmaymiz. U o'lishi mumkin. U o'lishi mumkin. Yo'q qurbaqajon, u o'lishi mumkin emas. Ha, birodar, rost aytasan. Rost aytasan.